Photoshopda yana bir ajoyib effekt yaratishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun birinchi layerda kopiya qilib olaman va ustidan yangi layer ochib, unga brush tool orqali mana shunday brushim bor. O'sha brushdan foydalangan holatda, ya'ni qog'oz effektdan foydalanib chizib chiqamiz. Chizib bo'lib, uni tepasidagi layerni create clipping mask qilib bosib olaman va shuni ko'rinadi. Keyin hue saturation beraman adjustment layerdan va uni ham create clipping mask qilib mana shunday rangini yo'qotib olaman. Va yana yangi layer ochib, chetlariga oq qog'oz berish maqsadida mana shunday ikkita chizib olaman. Va uni ham xuddi shunday create clipping mask qilib, endi bunga shadow bersam bo'ladi. Fix bo'limidan drop shadow beraman va mana shunday nastroykada bo'ladi va OK ni bosaman. Qarabsizki, tayyor effekt. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosing va obuna bo'lishni unutmang.